Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, hurmatli Real Estate Murodni kuzatib boryotganlar. Hozir sizlarga reklama qilib o'tib ketmoqchi bo'lgan obyektimizni Olmazor tumani Oxun Boboyevda joylashgan bitta kottejni garadok ko'rayotganingizda mana shunaqa bitta kotda obshi площади 82 sotixga tushayotgan. 3-2 sotixdan 21 ta kottej tushyapti. Bu mana qurilish jarayoni ko'rayotganingizda ustalar ishlab, ish jarayoni juda qizg'in ketyapti. Mana ko'ryapsizlar o'zingizlar jarayonni. Keyin hozir bitta kottej to'g'risida ma'lumot berib o'tmoqchimiz. Xo'p, har bitta kottej 3-2 sotixdan bo'ladi. Keyin binoni umumiy maydoni har bir kottejda 413 kvadratdan bo'ladi umumiy maydoni. Qurilishni nimaga olib beryapmiz videosini, chunki mana o'zingizlar ko'rsanglar bo'ladi qanaqa mahsulotlar ishlatilayotganini. Misol uchun mana g'ish, pishgan g'ish, keyin bu yerda bitta ham bu g'ish yo'q, hammasi yangi g'ishlardan qurilyapti. Endi yana o'sha kottejimizni ma'lumotiga qaytsak, 413 kvadrat bino, podval 1-chi va 2-chi qavat bo'yapti. Podvalimizni balandligi 3,5 metr, 1-chi qavatni balandligi 3,5 metr, 2-chi qavatimizni balandligi 3,40 bo'yapti. Hozir men sizlarga bitta beton quyilgan podvalda qanaqa kaplavanli quyilgan betonlarni ham hozir ko'rsatib o'tib ketaman. Ishlatilayotgan mahsulotlarni, ya'ni armatura mahsulotlari bilan hammasini ko'rsatib, yetkazib berishga harakat qilaman. Hozir bu keyin bu kottejimiz bilan bu kottejimizning orasidagi ko'cha ko'rayotganingizdek juda keng. Hozir bu bino turibdi, hovlisi qurilgandan keyin ikkita kottejni devoridan bu devorigacha 10 metrlik ko'cha bo'ladi. Ya'ni keng ko'cha bo'ladi, bemalol mashinani qo'yib, ya'ni bunaqa tor ko'cha bo'lib qolmaydi, bir xil kottejni garadoklarga o'xshab. Keyin yana bitta ma'lumot, hovlisi 1,5 sotix, bino bo'lsa 1,7 sotixda turibdi. Keyin mana mana shu videoyimizni davomida hozir mana shu yerga rasmlarini qo'yib o'tib ketaman, qanaqa bo'lishi. Ya'ni har bitta kottejimizni usti bitirib beriladi, ichi bo'lsa qora suvoqda bo'ladi, ichi usti hammasiniki bir xil bo'lib fasad ishlari bitirib beriladi. Keyin bu yerda mana alohida transformatorlari kirgan bu kottejni garadokimiz uchun va hozir men sizlarga bitta qanaqa betonni quyilganini podvalni ko'rsatib o'taman mana mana shu birinchi kottejimizdan boshlab. Mana bu kottejlarni kotlovani ko'rayotganingizdek, o'zingizlar kelib ham bemalol qurilish jarayonini ko'rsanglar bo'ladi. Ya'ni nima mahsulot ishlatilayotgani, mana bu yerda ishlatilgan armaturalarni bemalol ko'rib kelib, ya'ni ish jarayonini o'zingizlar ko'zingizlar bilan ko'rsanglar bo'ladi bemalol. Hozir adresni ham bitta tushuntirib o'taman, mana bu yoqni ko'rayotganingizdek. Bu mana mashi bu mana birinchi qator bo'ldi, bu yerda ikkinchi qator, keyin mana mana shu yerga uchinchi qatordagi kottejlar quriladi. Hozir atdel prodajini ham joylashgan joyini ham bitta tushuntirib o'tib ketaman. Va telefon nomerlarini yozib qo'yamiz, profillarni atmetka qilib qo'yamiz. Bemalol o'tib ko'rib, telefon qilib yana to'liq ma'lumotni olasizlar. Keyin bu obyektimizda hozir 12 oygacha rasrochkasi ham bor. Bemalol telefon qilib to'liq ma'lumotni olasizlar. 3-2 sotix, 413 kvadrat, hovli 1,5 sotix qavatda, 1,7 da bino turibdi. Ko'chalari bu kottejdan bu kottejgacha 10 metr, ya'ni keng. Hozir bitta atdel prodaji joyini tushuntirib telefon nomerlarini aytib o'tib ketamiz hozir. Mana kottejlarimizni joylashgan joyda mana plakatlar ham ilingan, mevazor village bo'lib tushyapti bu yerda. Keyin burchagida mana mahallaning mana shunda burchagida sotuv bo'limi turibdi.
mana plakatlari, qanaqa bitishlari, rasmlari shunday chizilgan. Telefon nomerlarini mana yozib qo'yamiz, profillarni atmetka qilib qo'yamiz, bemalol telefon qilib to'liq ma'lumotni olasizlar. Mana bu yerda bitta plakatni ham ko'rsatib o'tib ketaman, lekin rasmlarni ham videoga prikliplik qildik voyi. Qanaqa bitishlari to'g'risida, mana bu yerda sotuv bo'limi. Oxumoboyevda Mevazor mahallasi sulola to'yxonasidan shunda o'tganda joylashgan. Mana mana shunaqa bitta kottejni garadok. Biz buni reklama qilib berdik. Reklama asosida joyi egalaridan telefon qilib bemalol to'liq ma'lumotni olasizlar.